امریکا بازه، حالس، دستگار و ایشانچلی اخبارات منبعیم kelasi hafta o'zbekiston tashqi ishlar vaziri abdulaziz komilov boshliq yuqori darajali delegatsiya vashingtonda bo'ladi guruh tarkibida mudofaa va tashqi savdo singari vazirliklar milliy xavfsizlik kengashi va boshqa organlardan vakillar hamda oliy majlis a'zolari bo'lishi kutilmoqda tashqi ishlar vaziri komilov aqsh davlat kotibi jon Kerry bilan uchrashish ham rejalangan bundan tashqari Kongressda aynan damda o'zbekistonga harbiy yordamni oshirish muhokamada ism sharifi oshkor etilmasligini so'ragan ishonchli manbalarga ko'ra obama ma'muriyati o'zbekiston chegara xavfsizligini mustahkamlash maqsadida respublikaga bir nechta maxsus moslama uzatadi ular asosan pilotsiz ishlaydigan va kuzatuvchilik vazifasini bajaradigan kichik hajmdagi havo vositalari deya tushuntiradi rasmiylar bu borada kongressga bir oy oldin nota yuborilgan qonunchilar qarshi emas I'm pleased to testify today as we enter an especially critical and dynamic phase of our relations with Central Asia. aqsh davlat kotibi muovini robert bleykning vakillar palatasida bergan hisobotiga ko'ra afg'oniston va markaziy osiyodagi xavfsizlikdan manfaatdor vashington qoradori savdosi va terrorizmga qarshi kurash chegara xavfsizligi va harbiylar malakasini oshirishda o'zbekistonga ko'maklashish kerak Madam. 2012 yilning o'zida butun mintaqaga yuqoridagi maqsadlarda 215 million dollarlik yordam berilgan robert Blake obama ma'muriyatining bugungi pozitsiyasini shunday tushuntiradi. We do not assess that there is an imminent Islamic militant threat to Central Asian states. Bizning xulosamizga ko'ra islomiy jangarlar markaziy osiyo davlatlariga nisbatan favqulodda tahdid solayotgani yo'q lekin ehtiyot choralar ko'rmasak katta xato bo'ladi bizning yordam dasturlarimiz bu mamlakatlarning xavfsizligi uchun xizmat qiladi shu bilan birga mintaqaviy iqtisodiy integratsiya va taraqqiyotni ko'zlaydi davlat departamentining byurosi vakili jastin seberel deydiki dori savdosiga qarshi kurash ekstremizmga qarshi harakatlarning ajralmas qismi va mintaqa davlatlari aynan shu sohada yordamga muhtoj inson huquqlari himoyachilari o'zbekistondek vijdonsiz tuzumga harbiy yordam berish diktaturani quvvatlashdir desa boshqalar bunday ko'mak orqali vashington toshkent ustidan ta'sir kuchiga ega bo'ladi deya bahslashadi harbiy vositalar keskin shartlar ostida beriladi va ularni ishlatish uchun o'zbekistonga aqsh mudofaa vazirligidan doimiy madad kerak bo'ladi moslamalar muayyan maqsadga mo'ljallangan va nomaqbul qo'llangan taqdirda pentagon chora ko'rish majburiyatini o'z bo'yniga oladi dedi amerika ovozi bilan gaplashgan ekspertlar veused that to provide defensive equipment s you as you're well aware o'zbekistonda inson huquqlari harob ahvolda deya kongress tomonidan 2004-2005 yillarda joriy etilgan sanksiya hamkorlikka qo'yilgan cheklovlar 2012 yil boshida vaqtincha bekor qilingan edi respublika bilan xavfsizlik bobida birga ishlamay iloji yo'q deya izoh bergan edi obama ma'muriyati harbiy jihozlar uzatilgan jumladan tunda ko'radigan durbinlar va zirhli kiyimlar amerika ovoziga shunisi ham ma'lumki o'zbekiston vashingtondan qurol aslaha sotib olish niyatida shuningdek afg'onistonda ishlatilgan ayrim vositalarni unga qoldirishni so'ramoqda obama ma'muriyati savolga tutilganida hali biror qarorga kelinmagan va biror vosita berilgan taqdirda ham ular jangovar qurollar bo'lmaydi deya javob berishadi we also use our engagement as a mechanism to tackle issues related to human rights amerika inson huquqlari va demokratiya bilan bog'liq muammolarga ko'z yumayotgani yo'q deydi Blake. aksincha o'zbekiston hukumatiga masalan vaziyat yaxshilanmas ekan hamkorlik cheklanganicha qolaveradi deya tushuntirib kelmoqda uni islohotlarga undamoqda o'zbekiston jamiyati erkinlashishi qonun ustuvorligi va oshkoralik tomon qadam tashlashi lozim dedi yetakchi diplomat yaqinda mintaqaga safar qilib toshkentda prezident islom karimov huzurida bo'lgan kongressman kaliforniya shtatidan respublikachi dana rora bakr deydiki o'zbekiston hukumati aqsh delegatsiyasiga bir narsani ochiq aytgan. replacing all of their soviet uh, former soviet and russian military equipment much of it left over from the Cold War. They'd like to replace it with american equipment. karimov ma'muriyati xavfsizlik kuchlari va armiya qo'lidagi vositalarni yangilashga bel bog'lagan sovet davridan qolgan asosan rossiyadan kelgan qurol aslaha va jihozlarni amerika mahsulotlariga o'zgartirmoqchi buni bizga ochiq aytishdi endi bilamizki o'zbekiston bobida oldinga siljimayotgan repressiv tuzum lekin qo'shma shtatlar saudiya arabistonidek inson huquqlarini keng poymol etadigan tuzumlarni qurol aslaha bilan ta'minlab kelyapti vaholanki qirollik dunyo bo'ylab terrorizmga homiylik qiladi o'zbekiston esa terrorga qarshi kurashishda bizga ittifoqchi xo'sh nima uchun bu davlatga qurol ke bermasligimiz kerak kimga qurol uzatish uzatmaslikni qanday tamoyillarga asosan hal qilyapmiz kaliforniya shtatidan demokrat qonunchi bred sherman esa safdoshi fikrini rad etgan holda aqsh inson huquqlari targ'ibotini eplay olmagani fojia deydidavlatlar uh, bilan hamkorlikdan qanchalik manfaatdor bo'lmaylik deydi u o'z qadriyatlarimizni oyoq osti qilmasligimiz vijdonan ish tutishimiz kerak

robert Blake ularning savollariga javob berar ekan o'zbekiston jangovar qurollar so'rayotgani yo'q gap texnik jihozlar vositalar haqida ketmoqda deydi afg'onistondan jangovar qurollar asosan pokiston orqali havo yo'llari bilan olib chiqiladi deydi Blake. chunki mintaqa hukumatlari bunday aslahalar ular hududidan o'tishini istamaydi Uh, we need Uzbekistan to have askarlarimiz afg'onistonni tark etadi ammo biz mintaqada hali uzoq bo'lamiz tinchlik uchun o'zbekiston nihoyatda muhim eng yirik jamiyat bu maqsad bu xalq bilan hamkorlikni kengaytirish har sohada muntazam muloqot samara beradi o'zbekistonni taraqqiyot tomon undash uchun faqat foyda mart oyining ikkinchi haftasida o'zbekistondan yuqori darajali delegatsiya kelganida tashqi ishlar vaziri abdulaziz komilov aqsh davlat departamentida davlat kotibi jon keri bilan uchrashadi amerika sabablar, va o'zbekiston orasidagi aloqalar bugungi hamkorlik uning ortidagi sabablar butun markaziy osiyodagi vaziyatni kundalik radio dasturlarimiz va saytimizda keng yoritib boramiz sahifamizda tahliliy maqola va suhbatlar bilan tanishasiz ularni tinglab tomosha qilishingiz mumkin o'zbekistonda bevosita efirga chiqa olmaymiz, saytimizga to'sib qo'yilgan lekin muqobil adreslarimiz bor masalan xalq yoki imkon.info. ular orqali kira olmasangiz biz bilan bog'laning biz sizga yangi manzilni ko'rsatamiz sifon degan maxsus programma mavjud bu blokirovka qilingan saytlarga kirishning oson va xavfsiz yo'li programmani yuklab olish uchun uzbek elektron pochta belgisi amerika ovozi nuqta info degan adresga maktub yo'llang sizga link yuboramiz amerika ovozi deb qidirsangiz dasturlarimizni youtube singari video manbalardan ham topasiz shuningdek odnoklassniki moй мир kontakte facebook va twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz